Andijon futbol klubini har tomonlama rivojlantirish, brendini yanada oshirish bo'yicha bir nechta loyihalar amalga oshirib kelinmoqda. Xususan, zamonaviy baza barpo etilishi ham alohida belgilab qo'yilgan edi. Bugun Andijonda nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda yagona bo'lgan Andijon futbol klubining yangi bazasining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ochilish marosimida viloyat rahbari, Andijon futbol assotsiatsiyasi prezidenti Shuhratbek Abdurahmonov, o'zbek futboli afsonalari Birodar Abduraimov, To'lagan Isoqov, sport sharhlovchilari Davron Fayziyev, Xayrulla Hamidov, Andijon jamoasi a'zolari va murabbiylar shtabi, muxlislar, shuningdek boshqa ko'plab faxriy mehmonlar ishtirok etdi. Andijon klubi o'z tarixida birinchi marta O'zbekiston kubogini qo'lga kiritdi. Bu yutuqlar o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Viloyatda futbolga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. Buni butun respublika ko'rib turibdi. Mana bu baza yana bir bor isbot bo'ldi deyishimiz mumkin. Bugun sizlar bilan Andijon futbol klubining yangi qarorgohi, yangi futbol bazasini foydalanishga topshirish marosimida ko'rishib turibmiz. Hurmatli tadbir qatnashchilari, ushbu futbol bazasi yosh avlodimizni sog'lom va professional tarzda kamol topishida futbol sport turini yanada takomillashtirish, Andijon futbol klubi rivoji uchun juda ham katta xizmat qiladi degan umiddaman. 32 milliard so'mlik loyiha asosida barpo etilgan ushbu maskan FIFA va OFK talablariga javob berib, salkam 5 gektar yer maydonini o'z ichiga oladi. Qarorgoh 3 qavatdan iborat bo'lib, unda asosiy jamoa bilan bir qatorda U21 futbolchilar ham istiqomat qiladi. Jami 114 kishiga mo'ljallangan. Shuningdek, zamonaviy sauna, basseyn, parxona, muzxona, trenajyor zali va majlislar o'tkazadigan xonalar bilan jihozlangan. Ahamiyatlisi, yashirin taktika uchun alohida xona ham bor. Va futbolchilar uchun eng kerak bo'lgan bitta tabiiy va bitta sun'iy qoplamali maydon mavjud.